Kabinetdan yangi ochilgan do'konimiz tashqi ko'rinishi. Farg'ona tomondan kelganda o'ng qo'lda ikkinchi do'kon. Molbozor tomondan kelganda chap qo'lda to'rtinchi do'kon. Kalitstvalar, kalitstvalar behisob. Kimga qanaqa gilamlar zarur bo'lsa, hammasidan bor. Komplekt дорожкаlarimiz. Kimga qanaqa дорожкаlar zarur bo'lsa, дорожкаlar ham behisob, xohlagan turingizda, xohlagan kasbingizda, xohlagan assortiment bor. Дорожкаlarimiz, metrajlarimiz. Behisob assortimentlar. Kimga qanaqa razmerda gilamlar, qanaqa kasbda gilamlar zarur bo'lsa, hammasidan bor. Metrajlar, gatoy gilamlar. Yeni 3lik, 3,5lik, 3,70lik, 4lik, 4,5lik, 5lik gatoy gilamlarimiz ham bor. Metrajlarimiz ham bor. Yeni 5 metrli metrajlarimiz. Zamonaviy uslubda to'qilgan gilamlar, metraj gilamlar. Telefon raqamlarimiz 91lik 650 19 64. Manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Kombinat bozorida, Yo'ldiboyda. Kimga qanaqa gilamlar zarur bo'lsa, serob assortimentlarimiz. Kelaverasizlar, xizmatda biz overlockda yetkazish, yetkazib berish, razmer o'lchab kelish mutlaqo bepul.